İslam Karimov ko'chasi 231 dom. Mana bu yer yonib ketdi. Mana bu yerda kalyonxona bor. Shu kalyonxonadan pajar bo'lib, mana shu yonib hamma joy qop-qora bo'lib. Hamma joy erib oqdi. Odamlar uydan chiqa olmay qoldi. Chaqaloqlilar, homilador ayollar. Mana shuncha narsa bo'lib ketdi. Mana shu kalyonxonani yopishga hech kimning kuchi yetmaydi. Ming marta aytsa ham bu kalyonxona hech ham yopilmaydi. Bularni tanish bilishlari kazo-kazo joylarda ishlaydi. Bularni dastidan fuqarolar aziyat chekib yotibdi. Mana homilador ettendan tug'man deganlar raddomda yotibdi. Bu uyda bo'lganlar, bu uydagisi tushish xavfi bor.